Assalomu alaykum, hurmatli aziz liderlar. Hozir Qirg'izistonga chiqib ketayotgan yuklar, shu haftalik yuklar, xudo xolisa, eson omon chiqarib yuboraman, xudo xolisa. Juda ham ko'p. Mana bu joyda ham juda ham ko'p yuklar bor. Mana bu joyda joy yetmasdan taxlab qo'yganman. Mana juda ham ko'p. Mana bu yuklar. Xudo xohlasa, inshaalloh nasib qilsa, mana shu shanba chiqarib yuboraman.